Turib damogim kelib qoldi. Doniyorga ketdik Qoraqo'yga desam, menga gitara ketdik dedi. Shu bilan yo'lga chiqdik. Do'stlik postiga borib, Istanbulga mashinada borganimizni eslab ozgina kulishdik. Postdan o'tishimiz bilan uxlab qoldim. Ko'zimni ochib qarasam, Qirg'izistondagi Qoraqo'ydamiz. Keyin mayda-chuydalarni oldik. Tepaga chiqish yo'li yopiq ekan. Hali manzilga 2 kilometr bor edi. Peshkom chiqamiz dedik. Xato qilganimni o'sha yerda tushunib yetishim kerak edi o'zi. Toqqa chiqsak maza qilamiz degandik, mazamiz qochishni boshladi. Oxiri mashina tovdik. Egasini uyqudan uyg'otib, Baqaytog'ga ketdik deb yana tepalikka chiqishni boshladik. Manzilga yetib borganda esa to'g'risi yana svetim o'chib qoldi. Taxminan 3 soat uxladim. Turib oynani ochib qarasam, meni shunaqa tabiat kutib turardi. Keyin sekin aylanishga chiqdik. To'p tepdim, syomka qildim, ot mindim, hammasi zo'r ketib turgandi. Endi mazza qilib turgan joyimda Doniyor aka srochniy Texnovuzga borish kerak deb qolishdik. Aka, men 3 kunga pul to'laganmiz-ku, qolmaymizmi bir kun ham dedim. Zaril, ketdik deb olib ketishdi. Asabim buzildi. Kamgani 3 kunga to'lagan pulimizni ham qayta ola olmadik. Nima bo'lsa bo'ldi, peshonada borini ko'raveramiz dedimda, mashinada ashula aytib ketdim. Qo'qonga kelib Doniyor akaga, "Ha aka, nima gap ekan, tinchlikmikan?" desam, "Uka, hozirgi kunda trend bo'lib turgan Honor 600 Lite'da 580 ming so'mdan edi, 510 ming so'mdan qo'yib yubordim. Shu ko'rib turgan qirishli molik televizorda 290 ming so'mdan edi, 230 ming so'mdan berib yuboraman. Shu ko'rib turgan Baqabat email xaridini ham 570 ming so'mdan edi, 490 ming so'mdan kelib ketsalar ham bo'ladi va albatta Baraban shoudan ham qatnashsalar bo'ladi." Shuni Qirg'izistonda o'zida reklama qilib yuborsak bo'lmasmidi? Bo'lardi. Ha, Doniyor akaga shirin tilaklarni bildirish uchun manzilda aytib o'tib ketaman. Manzil Yangi bozor hududi, Sherdoz to'yxonasidan o'tganingizda o'ng qo'lingizda Texnovuz.